Mana ko'y. 28 dollar joyida o'tgan ekan, 26 ga savdo bo'lib turibdi. 2 million 600 ga savdo o'tib, 2 million 800 deyilgan. Mana yirik-yirik qo'chqorlar. Bu qo'chqorlar qanchadan ekan aka? Qo'chqorlar qanchadan ekan? Katta qo'chqorlar 6 dan deyilyapti, kechda berilar ekan. Nomer bormi aka, nomer aytsangiz? 99lik 059 06 60. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'p yoqda. Bozorda o'ziga kelsalaringiz, xohlagandan mol qo'y topasizlar. Chuvalan qo'ylar qanchadan ekan aka? Kimdan ekan? Chuvalang, chuvalanglar. Bular qanchada? Bu ikkovimi? Ona bola 5,5 deyilyapti ekan. Nomer bormi baba, nomer aytsangiz? Baba nomer yo'q ekan. Chuvalang qo'ylar kimdan ekan aka? 1 million 800 ekan. Ana orqada. Yüz procent bu hozir rais. Nomer rais bormi aka, nomer aytsangiz? Aka? Yerimizdeki mol juda ko'p, bu yerda yo'q, odam ham yo'q, mol ham yo'q. Mol tiqilib ketadi. Chatish bu chatishda. Ben savdo bo'layotgan ekan. Bir yili bu qirq bormi? Bir 2 million olib. Bemalol kelaverasizlar, mana ko'p savdolar bo'lyapti.